Assalomu alaykum kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda azizlar, Bo'ron заправка yonida shunday ikki qavatli ajoyib xonadonni ko'rib danishib o'tamiz. Arzon narxda ikki xonali ko'na дом ni narxida azizlar, videomizni to'liq ko'rib borsangiz, narxini videoning davomida aytib o'tamiz. Fasad qismlari travertin qilingan, eldalar sechka bo'lgan. Ko'rib turgansizlar, demir eshiklar qo'yilgan yormasidan. Bismillah deb giramiz azizlar. Kirgandan birinchi bu yerda dalan qismi bo'ladi. Devorlar аккуратный qilib qo'ydilar. Обычный yevro ta'mirdan chiqarib ramkali qilib qo'ydilar azizlar. O'ng tarafimiz Ottocento обой laridan foydalanganlar. Oyoq kiyimlari azizlar, laminat pollar yayilgan. Лестница miz quyma bo'ladi. To'g'rida TV zonasi, bu yerda o'ng tarafimizda registrlar joylashgan. Hurmatli vatandoshlar, bu yerda esa kafellar ham qilingan. Раковина orqa tarafi 61 20 lik раковина si ham o'rnatilgan. Registr bu tarafdan bor, elektrik avtomatlari hozir bu yerda qo'yilgan edi. Ajoyib chiroyli xonadon, аккуратный chiqqan, remontlar ham потолок lar natija bo'lgan. Bu yerda esa azizlar санузел qismi bo'ladi. Kafeldan chiqib turibdi. Bu yerda esa Aristoni unitasi, vannasi bor. Bu yoqda oshxona qismi bo'ladi. Farqli qilingan. Kir mashin точка lar, bu yerda esa мойка uchun точка lar, registrlar, двухконтурный котёл lar qo'ygan ajoyib bir xonadon. Azizlar, bu yoqda ozroq bir место si bor ening. Mayda juda qo'ymoqchimiz. Xonadonimiz tayyor, faqatgina kelib to'shashtirib yashash kerak. MDF eshiklar qo'yilgan. Yerlarning qurulishidan yerlar нержавейка dan bo'ladi azizlar. Bismillah deb yuqoriga qavatga chiqsak. Yuqorida ikki xonasi bor. Azizlar, chapda bir, o'ngda bir, chapda esa спальня si bo'ladi. Yana hurmatli vatandoshlar bir uchdan ziyodroq, uzunasi 4 metr bor, oyoq laminat pol, registrlar qo'yilgan, aynalar Agfa romlaridan. Bir zal qismi uzunasi 6 metr, yana bir 320 lab azizlar. Aynalari plastik romlardan, ham tenda registrlar, подоконник lar qo'yilgan. Bu yerda konditsioner uchun место lari bor, точка lari, потолок dan joy. Joyimiz аккуратный, chiroyli ekan azizlar. Narxini e'tibor qiling. Narxi 370 million so'm, kelishadigan yeri bor. Kelib ko'rib, ustida savdosini qilib olaverasizlar. Gaz, свет, suvlardan muammosi yo'q, hammasi kelib turibdi azizlar. Xonadonimizni место si ham zo'r, yo'lga yaqin, Bo'ron заправка yonida, hurmatli vatandoshlar. Marshrut 28 marshrutlari o'tib turibdi. Magazinlardan, bog'chadan, maktabdan ham muammosi yo'q. Maktabga salgina ariroqqa chiqasizlar, bog'cha yon atrofida bor, hurmatli vatandoshlar. Azizlar, kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha deb qolamiz.